Xo'sh, sarlavhaga qaraydigan bo'lsangiz, Beeline kompaniyasiga bundan keyin ishonmayman dedim. Bunga sababi bor, chunki o'sha kuni jonli efirlarda ham aytganman. O'zimni raqamimdan ikkinchi o'sha telefonimni olib ketgan raqamga telefon qilganimda bir marta ajdaniyaga tushganman. Ya'ni meni raqamim bilan kimdir gaplashayotgan paytda men ajdaniyaga tushgan edim. O Beeline kompaniyasiga borib raqamimni tiklatdim va soat 10 dan keyin 23-dekabr kechasi soat 22:00 dan keyin qanaqa bir qo'ng'iroq bo'lgan, kim bilan gaplashilgan bu raqamda shuni so'ragan edim. Ular aytishdiki, telefoningizga o'sha kuni 15 takam 10'da shu atrofda oxirgi qo'ng'iroq bo'lib gaplashilgan dedi. Undan keyin hech qanaqa gaplashilgan yo'q dedi. Vaholanki men o'sha kuni soat 10 dan taxminan 50 minut atrofidan o'tgandan keyin, ya'ni 23-dekabr kechasi soat 22:50 o'tgandan keyin o'zimni raqamimga telefon qilganimda ajdaniyaga tushgan edim. Ya'ni kimdir o'sha raqamim bilan muloqot qilayotgan edi, gaplashayotgan edi. Beeline kompaniyasi o'sha ro'yxatni, ya'ni soat 10 dan keyin kim bilan gaplashganligim haqida bermadi va shu yerda qiziq holat yuz berdi. Meni birinchi qabul qilgan operator kutilmagan holatda hiqichoq tutib qoldi, mazasi qochib qoldi nimagadir. Bu yoqqa bu yoqqa kirib, u bu narsani chiqib, kimlardandir so'rab boshladi. Keyin kutilmaganda, iltimos boshqa operator bilan gaplashing, meni mazam qochdi dedi. Ikkinchi operator bilan ham, boshqa operator bilan ham gaplashdim. Qani menga mana shu ro'yxatni bering, chunki haqiqatdan ajdaniyaga tushgan edim. Boshqa odam bilan gaplashayotgan edi shu raqam bilan. Isboti bor, chunki telefon qilganimda ajdaniyaga tushgan edim shu payti. Aniq eslayman. Mana raqamimda ham turibdi shu raqam, shu paytda qilgan telefon ro'yxati ham turibdi. Mana daqiqasigacha mana ko'rishingiz mumkin deb ko'rsatdim. Harakat qildi, urindi, yoqda bu yoqda qidirib ko'rdi, nimalardir qilib ko'rdi, lekin baribir topolmadi-da. Shu taxminan kechasi soat 22:00, ya'ni soat 10, 15 takam 10'gacha sizga qo'ng'iroq bo'lgan. Undan oyog'i hech kim sizga qo'ng'iroq qilmagan yoki hech kim hech qanaqa gaplashilmagan deb u ham shunday deb javob berdi. O'zi ham hayronligini aytdi, chunki qanaqadir kirib nimalardir tekshirib bir narsa qilib ko'rish ham o'ziga ham sal qiyin bo'ldi. Va mana shunaqa javobni oldim. Va ko'ryapmanki, bilyapmanki, telefonimni o'g'irlab ketganlar hattoki Beeline kompaniyasigacha ham ta'sir o'tkazoladigan odamlar bo'lib chiqyapti. Bu albatta meni fikrim, chunki Beeline kompaniyasi ham kichkina kompaniya emas, katta kompaniya, juda katta pul aylanadi, uni obro'yi ham e'tibori ham juda katta. Lekin shu kompaniyaga ham ta'sir o'tkazibdi bular. Men 100% isbotim bor. Aynan shu 23-dekabr soat 22:50 o'tganda o'zimni raqamga telefon qilganda ajdaniyaga tushganman. Buni hattoki o'sha yerda ichki ishlarga ham o'zlari ko'rib turgan. Ajdaniyaga tushgan. Men ajdaniyaga tushdim. O'zim telefonimda kimdir gaplashyapti. Topinglar, mana ishlab turibdi telefon dedim. Yo'q, qarang. Yana mana o'zim meni gumonlarim yoki bo'lmasa taxminlarim 100% to'g'ri chiqyapti. Bu masalada hukumatni qo'li bor. Bo'lmasa Beeline kompaniyasiga bu darajada ta'sir qilib, bu ro'yxatni o'chirtira olmas edi. Va telefonimda interneti soat 11:20 nechidir daqiqagacha ishlab turganligini aytdim. Lekin detalizatsiya degan o'sha narsa, ya'ni qaysi raqam oxirgi men bilan gaplashganligi, telefonim o'sha 22:50'lardan keyin yoki shu atrofda kim bilan suhbat qilinganligi haqida ma'lumotni bergisi kelmadi. Lekin mana aytyapman, soat 11:00, ya'ni 23:00, 20 nechidir daqiqagacha internetim ishlab turgan, telefonni shu sim karta qo'yilgan internet ishlab turgan. Uni pelengatsiya qilib topsa bo'lardi. Taxminan qarang, oradan 1 soat o'tyapti. Ro'parasi 1 soat ichi 1 soat boy berilyapti. Mana ko'rdingizmi?
Men boshidan o'ylab kelayotgandim, buni hukumat darajasidagi odam qilyapti, buni kichkina odam qilmayapti buni degan edim. Mana yana bitta isboti paydo bo'ldi. Bir soatdan oshiq internet ishlab turgan, xodimlar telefonim topishga umuman harakat qilmagan. Nimaga? Imkoniyati bor edi-ku ularni. Pelengatsiya qilib darrov topsa bo'lardi raqamni. Shunday kirgizib, telefon qayerda turganligini topsa bo'lardi. Nima uchun topmaydi? Shunday imkoniyati bo'lib turib, nima uchun topmaydi deb o'ylaysiz? Agar Tanzila Norboyevani o'g'li bo'lganimda edi, 6 sekundda topadi deydimi? Yo 6 sekundda bajaradi degan gaplar bor edi-ku, xuddi shunday bo'lar edi. Lekin men hukumatni tanqid qilganim uchun, Mirziyoyev yoki unga aloqador bo'lgan odamlarni tanqid qilganim uchun, ular haqida qo'limda jiddiy ma'lumotlar bo'lgani uchun aynan mana shu ma'lumotlarni yo'qotishga harakat qilyapti. Fleshkani ham yo'qotganligining sababi shu. Chunki fleshka 180 gradusda kamerasi 180 gradusda olardi. Mana hali hozirgi kungacha qaytarib bergani yo'q fleshkamni. Ichidagi syomka nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi, haligacha bilmayman. Hech kim chaqir, mana syomkada mana bor ekan, mana bor ekan deb ko'rsatgani ham yo'q. Ko'ryapsizmi? Buni hukumatda o'tirgan kimdir qilyapti. Men aynan kimligini bilmaganim uchun kimdir qilyapti deyapman. Oddiy odam emas u. Jiddiy va katta mansabga ta'sir doirasi katta bo'lgan odam. Men taxmin qilib turibman kimligini, lekin qo'limda aynan shu qilganligi bo'yicha fakt yo'qligi uchun hech narsa deya olmayapman. Lekin katta ta'sir doirasi borki, mana shunday ochidan ochiq, hattoki Beeline kompaniyasiga ham ta'sir qila olyapti. Men o'sha payt ko'zim bilan ko'rdim, qulog'im bilan eshitdim ajdanaga tushganligimni. Qanday qilib bo'lmasligi mumkin Beeline kompaniyasida bu ro'yxat? Uning ustiga meni aynan shu jonimga suiqasd qilingan kuni va bir kun oldin aynan shu uyimda atrofidagi, uyimni oldidagi chiroqlar o'chirib qo'yilgan. Kechasi yonib turadigan chiroqlar o'chirib qo'yilgan. Nimaga? Bu narsalarni kim uyushtirgan? O'sha atrofdagi choyxona egalari, ayrim boshqa odamlar ham hayron bo'lgan ekan, nimaga bunaqa bo'lyapti? Avval unaqa emasdi-ku, 2 kun oldin yonib turgan edi. Nimaga bu chiroqlar o'chirildi deb o'sha kuni ham ko'p kishi hayron bo'lgan ekan. Mana, demak, elektrosetda ham ular mana shu ishini nazorat qilib qilgan, kamera yoki bo'lmasa hech kim ko'rmay qolsin bu narsani degan. Hammasi nazoratda bo'lgan, hammasi rejalashtirilgan. Agar Beeline kompaniyasida ham shu ajdanaga tushgan raqamimni topib berganida ham men balki shubhalanmas edim. Balki kimdir qilib ketgan deb o'ylar edim. Balki gumonlarimni nisbatan balki tarqatar edim. Lekin o'zim quloqim bilan eshitdim, ko'zim bilan ko'rdim. O'zim raqamimga o'sha payt o'g'irlab ketilgan, olib ketilgan telefondagi raqamga telefon qilganimda ajdanaga tushgan edim. Kim bilandir gaplashayotgan edi. Oldimdagi turgan ichki ishlar xodimiga ham, bilmay ichki ishlarmidi, xavfsizlikmidi, bir nechta narsaga, mana qarang, ajdanaga tushyapman, qarang deb ko'rsatdim. Topiladi, topiladi uka, falon bo'ladi, piston bo'ladi. Yo'q, lekin topilmadi. Hech narsa bo'lmadi. Mana ahvol. Men hech bo'lmasa nima deydi? Beeline kompaniyasida ochiqini aytaman, kutmagan edim. Balki Uzmobile bo'lganda, O'zbekistonniki bo'lganda bir narsa deb nima deydi? Ha, endi O'zbekistonniki bu deb o'ylashi mumkin edi, lekin Beeline o'z shaxsan O'zbekistonniki emas. Qanchadir foiz aksiyasi kimlardadir bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistonga qarashli emas Beeline. Mana og'aynlar, o'rtoqlar, bu yog'ini o'zim qidirib, o'zim surishtirmasam, bu xodimlar, bu organ xodimlari, bu xavfsizlik, ichki ishlar xodimlari qidirib topadiganga o'xshamaydi ularni. Uning ustiga mana Piskentdagi surishtiruvni eslasangiz qilganman fermerlar masalasi bo'yicha. Aynan shu fermerlarni ichida bittasini Masud aka deganini adashmasam, podezini oldiga kelib, kamera tushmaydigan joyiga kelib, urib do'pposlab ketgan. Uni buyurtmachisi ham ma'lum bo'ldi. Kimligi? Mana tezkor guruh topilib, mashinada quvib yetib, o'shalarni topdi.
Nimaga meniki topilmaydi? Telefonim olib ketgan pelengatsiya qilmadi. İnterneti kamida 1 soat, 1 yarım soatga yaqin yonib turgan. İnternet orqali ham topilmagan, ya'ni telefon ishlab turgan. Ular harakat qilgan menimcha telefonni ochishga nimadir qilishga, telefon blokirovka qilingan edi. Samsung kompaniyasi shunaqa o'chiraman desang ham telefon parol so'raydi. İnternetni o'chiraman desang ham parol so'raydi. İnternetni yoqaman desang ham parol so'raydi. Palyotga qo'yaman desang ham Samsung S21 Ultra, bilmayman S21 mana shu versiyasi parol so'raydi. Agar telefon parolda turgan bo'lsa, ichiga kira olmagan bo'lsa, men bu tashqi tomonidan internetni yoqaman, palyot qilaman yoki telefonni o'chiraman deb telefonni ichiga kirmasdan turib harakat qilaman desang, parol so'raydi. Parolni ter, ishonch hosil qilaylik deganday. Ular tera olmagan ham, kira olmagan ham telefonimga. Tera olmagani, kira olmaganiga yana bitta isbot. Agar ular telefonimga kira olganda edi, YouTube kanalimni, Facebook kanalimni hamma narsani o'chirib yuborgan bo'lar edi. Mana kira olmagan. Keyin majbur bo'lgan telefon to zaryadi tugaguncha kutishga. Chunki telefonda ham haqiqatdan zaryadi ko'p emas edi. 15-16% zaryadi qolgandi, juda ko'p bo'lsa. Demak, ular zaryadi tugashini kutgan, balki. Katta ehtimol bilan. Chunki 11 u 20 nechidir daqiqagacha 23 dekabr kechasi soat 11 20 nechidir daqiqagacha internet ishlab turgan telefonimda. Lekin arzaniyaga qaysi raqam bilan gaplashganligini ular menga ro'yxatini bermadi. Xo'sh, undan tashqari yana bir narsa ma'lum bo'lib qoldi menga. Aynan Toshkent shahar ichki ishlar matbuot xizmati menga suiqasd qilinishidan bir kun oldin qanaqadir bir yosh bola, o'smir yigit, hali voyaga yetmagan bola aynan mashinalarni mana men o'tiradigan mana bu oynasi, mana bu old oynasi, mana shu va mana bu oynalarini sindirib ketgan ekan. Buni qarang. Bir oy oldin bunaqa bo'lmayapti, bir hafta unaqa bo'lmayapti. Aynan menga suiqasd qilinishi qilingan kundan bir kun oldin shunaqa narsa bo'lyapti, shunaqa axborot berilyapti, shunaqa narsa mashinalarning oynasini sindirib ketyapti bir yigitni ma'lumot tarqatilyapti. Buni qarangki, büyük tasodif bilan meni ham mashinamning oynasini, old oynalarini sindirib ketyapti ular. Orqa oynaga teginmagan yoki bo'lmasa orqa yon oynalarga teginmagan. Aynan ikkita yon boshdagi oynaga teginilgan. Bunaqangi büyük tasodif o'z-o'zidan bo'lishi mumkinmi? Men o'z-o'zidan bo'lishi mumkin emas deb o'ylayman. Va avvalam aytdim, Jahongir Otajonov uyida bo'lgan, o'sha menga tajovuz qilingan, fotoapparatimni sindirgan, yengil tan jarohat yetkazgan obonchilarga nisbatan ham mana shu kungacha oradan 1 yil o'tgan bo'lsa ham hech qanaqa qonuniy chora ko'rilmadi, sudi bo'lmadi, hech narsa bo'lmadi. Nimaga? Nimaga? Hattoki fotoapparatimni haligacha qaytarib bergani yo'q. Nimaga? Men masalan shu lekin ularni ham tepadasidagi turgan boshliqlari, boshqalari qanday qilib qonunni ichishini ham bilamiz. Lekin yana bir marta so'rab qolaman, ichki ishlardagi, davlat xavfsizlik xizmatidagi, prokuraturadagi vijdonli xalqim deydigan, kelajagim, farzandim deydiganlardan. Iltimos, mana shu masalani fosh qilishda yordam bering. O'zingiz uchun ham yordam bering, kelajagingiz uchun ham yordam bering. Hali bu davom etadi. Xudo xolasa oxirigacha boraman. Sağ olun.